Hurmatli obunachilar, chorva oshqozlari, mana bunday yosh, sifatli, asosiysi Qirg'iziston порода buqachalarni narx-navosini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz, akalar. Diqqat bilan kuzatasiz. Siz izlagan ana shu Qirg'iziston порода ni boqib, xudo xohlasa, yaxshi baraka topgan aka ukalar bo'lsa, mana ulgurib qoling. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'onsaroy qishlog'i Abdug'oppar akamizni xonadonlariga yetganmiz, akalar. Bu yer akamiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bormisiz? Tanigan bilganlar. Sog'liklar yaxshimi? Xudo xohlasa, Obunachilar charchamang, aka. bormisiz? Tinchmisizlar? Yashang. Nima gaplar bu? Xudoga shukur. Bir sizni ham bir alik qilaylikchi, sizni ham bir chiqaylikchi, to'g'rimi? Yashang. Bizga ham yarashaverammikin? Yarashadi, aka. O'nja mana Bugungi yangiliklar nima bo'ldi, akam? Yangiliklardan 10 bosh qirg'iz buqamiz bor, aka. 9 bosh местный si bor. Местный si 9 bosh. 9 bosh. Xudo xolasa, laykni bosib, chir tir tir degizib turganga xudo xolasa, mol cho'tkilarni olib kelib beraman, xudo xolasa. Yashang. Akamizni tanigan bilganlarga vaqt soati kelganda shu Qirg'iziston порода buqalarni cho'yini ichiraverganlar ekan. Shunaqa, endi hozir endi borig'a chopayapmiz. Boriga yarasha. Boriga uryapmiz. Mana, ko'rishingiz mumkin. Bitta kichinasidan boshlaymiz. Ha, bu tomondan ketdik. Bitta kichkinasi bor, mana men pulim ozroq deb sandalga oyoq tiqib diqqat o'tirganlarga, mana xudo xolasa 90 dan bo'yi. 90 dan. Jupa, ha? Yoshlik qanaqa, aka, mana shular? Yosh oylig'i bo'lsa, monosi aman sal shoxliroq. Monosi xonjon. Monosi sal shoxliroq, muyizi borroq. Ha, monosi lekin yosh, monosi 4 oy, 3 oy, 4 oy mana. 4 oy, 3 oylik. Monosi Lekin sal yosh, 5 bir oy farqi bo'lsa kerak. Bizga asosiysi orqasi buguz bo'lmasa bo'ldi. Bizda buguz narsa bo'lmaydi. Buguz narsa bo'lmaydi. Aytadi-yu. O'zingizdan qolar gapi, sifat hamisha xudo xolasa. Hamisha pul. Ha, pul. Ikkovi bor, 12 million 500 mingdanga sunnatiga o'tib beraman obunachilarimizga. 25. 25 million so'm o'tib beraman. Savdosi bor. Доставка ni Savdo- eslatib ketamiz. Доставка si vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Hop, endi 10 ta, 8 ta olaman desa, Samarqandgacha olib borib berilaveradi. Samarqandgacha ketdi. Ketaveraman, muammosi yo'q. Xudo xohlasa Bular bor. 25 million so'm 25 jupaga. million so'm sunnati bor bular. Mana endi uchta kichirog'im bor mana. Aha. Bu yoq. Mana uchta o'rta bor mana. Aha. O'rtasida. 3 ta. 3 dona mana. Bo'ylari bir 1 metr. 1 metr, ha? 1 metr. Средний 1 metr. 1 metr mana uch xudo xohlasa. Ko'rishingiz mumkin, oyoq qo'llari stakan tuyog'i zo'r. Bular, akalar, eslatib ketamiz, местный порода. U tomonda 10 tasini отдельно ko'rsatamiz, ha? Ha. Bular местный порода, Bular uchovi o'njon 14 million so'mdan sunnatiga o'tib beraman. 14 dan. Ha, 14 milliondan. 14 yarim, 15, u yo'q gap. 14 milliondan sunnatiga o'tib beraman. Xudo xohlasa, o'njon o'zidan telefon qilyapman desa bo'ldi. O'tib beraman, muammosi yo'q. Chiroyli qilib, xudo Ha, xohlasa. chiroyli xudo xohlasa. Kami bor. Lekin sifati, качество si удар xudo xohlasa. Talabga javob beraveradi. Mumkin, akalar. Oyoq qo'llari uzunligi, kelishuvi yaxshi. Hop, mana yerda mana ikkitasi bor. Ikkita. Bittasi bron xotirjam keladi monosi. Monosi sal pastroq. Brondan pastroq. Ha, ikkovi bor. Bular ikkovini 32 million 500 ming so'mga sunnatiga o'tib beraman. 32 million 500. Ha. Lekin molni bitta baho bering. Sandal. Sandal ikkovi ham. Orqasi Xohlasa bor. behijolat haligi yo'q. O'tib beramizmi? Ikki 32 millionga Aha. obunachilarni telefon qilsa ish bitaveradi. Yana kami bor. Yana kam bor. Savdosi bor. Savdosi bor. Bu yoq. Mana ikkitasi bor mana. Mana bular ko'rib qo'yamiz. Bola, vallahi qanaqa chiroyli. Buni puli deyish, puli degan odamga bir narsa deya olmayman. Aha. Mol zo'r bo'lsin, pulini qizig'i yo'q degan odamga xudo xohlasa moli yoqaveradi. Qachon bo'lsa, qayerda bo'lsa. Mollarni, aka, ko'rishingiz mumkin. Oyoq qo'llari uzunligi. Yoshi ham yosh ikkovi. Yoshi ham yosh. Yurgizaylikchi, do'st. Ozgina Baqa yuraveramizchi? Mana. Polvon. Aka, ishqimiz ketdi endi jupiga. Bularni jupi dey 31 million so'm. 31. Sunnatiga o'tib beraman buni ham. Yana kami bor. Yana ozini o'tib beraman. Muammosi yo'q. 31 million so'mga. Yana sunnatiga ozini o'tib beraman. O'tib ham beriladi, aka. Mana kami. buni qarangsiz, bittasi 5 qashqata. Mana, gibrid. Kallarni ham ko'ring. Jonivor. Lekin et boshi ham yaxshi, akalar, mana yenini ham ko'rishingiz mumkin. Oyoq qo'llari uzunligi zo'r. Mana. Bu tomondan ham ko'rsatib o'tamiz, akalar. Har qanday kelajagi bor narsa. Voy, xudo xohlasa ertaga borib, buni olgan odam xudo xohlasa keladi. Qidirib meni keladi xudo xohlasa. Zo'r, yashang. Mana endi 10 ta qirg'izimiz bor mana Aha. xudo xohlasa. Mana 10 ta bir пачка qirg'izim bor. Qirg'izni Qirg'iziston. kutib, bir alik qilib olaman, maza qilib boqaman degan akalar aka mana shular. Bir пачка, bir Bir jey. пачка, bir jaydiki. Mana. Hammasi oqquloq oqtimish xudo xohlasa. Mana mollarni, aka, bir qator ko'ring. O'zi molni suyagi baquvvatligini oyoq qo'llariga baho bering. Dadil dadil narsalar ekan. Qaysidan bilan ketdik? Bularni bir joyga sotamiz xudo xohlasa. Iya, hammasi bittadan. Buni xudo xohlasa bir joyga sotamiz. Buni u. Uyda pulni saqlab o'tirganlarga, xudo xohlasa, bir joyga sotamiz buni. Bitta varaqlab o'tkazib qo'yamiz, satyapti Oldi aka. Mana. Muammosi yo'q. Mana. Bir dona mana bu. Mana. Birinchisiga. Birinchisi mana, ikkinchisi mana. Mana bu uchinchisi mana. Voy jon, uchinchisi. Mana bu sizlar ko'ramiz, mana to'rtinchisini. Mana bu o'ta bo'lak. Mana bu undan zo'r mana. Beshinchisi. Mana. Man sizni ozgina qo'tirib bor, kallasida ozgina tuzalibdi, endi ko'rsatib aytib qo'ygan yaxshida. Aha, qo'tir ozroq bor. Ha. Mana bulari bor mana. Aka, endi 10 o'ntasi. Buni bor-u. Buni bir joyga olaman degan odamga 16 million so'mdan sunnatiga o'tib beraman. 160 million. Ha, buni olaman deganga Samarqandgacha olib borib beraman. Samarqandgacha Uni dastlab. olganga 160 millionga Samarqandgacha ketdi olib borib beraman. Bitta mashinani sotdim, xudo xohlasa Ama kuzga bunday, ikkita mayli, qilaman. Samarqandgacha emas, Buxorogacha olib borib beraylik. Dan Samarqanddagilar odami, Buxorodagilar odammi demay qolmasin. Ha. Buxorogacha доставка si ichida olib borib beraman. Muammosi. Savdosi bor. Chiroyli o'tib berasiz. Sunnatiga o'tib beraman. Haligi odamlarga o'xshab доставка ni yarmini berasizmi, yo'q. 16 million so'mdanga sunnatiga tashlab beraman. Dunyo tashlab bermayman. Shu Lekin olib borib beraman. kelishilgan narxda uyga olib borib berasiz. Uyga olib borib beraman. Bizda Ma'qulmi? haligisi yo'q. Xudo xohlasa, haligida masalan, patir bozorda to'rtta yaxshi patir, Sanjar patirdan patirni olib, bir kilo qurtumini olib borib beriladi. Bir. Muammosi yo'q unisi. 10tasini bir joyga. Bir joyga bo'lsa. Olaman degan Endi bunday. bo'lsa, hop. Men yerdan tanlab olaman deganga, mana bu yerda 5 tasi bor, endi mana 5 tasi bo'lakroq bor. Hop, 5 tasi. 1, 2, 3, 4, 5 yo'l olaman deganga 16 million 300 mingga. 16 million 300. Yengil beraman buni uchini. 5 yo'l. Hali 16 yarim, 16 million 800 deyish kerak yo'q. 16 million 300 mingga 5 yo'lni yengil barakasi bor. Xo'p, Qirg'iziston порода buqa olmoqchi bo'lsangiz yoki boqmoqchi bo'lsangiz akalar, xudo xohlasa ulgurib qoling. 16 million so'mdan bir joyga 10 tasi kamini ko'zini qilib beriladi aka. Oldi qismlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa mana mollarimiz bu yerda o'tishimiz mumkin. Mana. Mana. Bir oyog'ida haligi defekti yo'q, kavshanib turibdi akalar. O'zi hammasi shoh yorishga kelib qolganda, qarangda. Hammasi shoh yorishga kelib qolgan. Mana bu mollarni bilgan odamlar biladi aka. Oldi qismlari. Bari bo'lak narsalar qanday. Issig'i bor, illi bor. Xudo xohlasa, buni boqqan odam o'zi kayfini o'zi biladi. Bemalol behijrat telefon qilaverasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga umriga Alloh barakasini bersin.